assalomu alaykum aziz obunachilarim endigina kuzatishni boshlagan aziz bekajonlar bugun sizlar bilan kotlit tayyorlashni ko'rsatib beraman kartoshkali va bedana tuxumli buning uchun bizlarga qaynatilgan tuxum ikki dona tuxum e, qaynatilgan kartoshka pishgan kartoshka kerak bo'ladi ishimizni avvalambor kartoshkamizni maydalab ezib olishdan boshlaymiz mana kartoshkamizni ezib boshladik juda ham mazali vitaminlarga boy bo'lgan taom bo'ladi albatta siz ham tayyorlab ko'ring uy sharoitida juda ham zo'r chiqadi mana kartoshkamizni ezib oldik endi bunga bir dona piyozni qirg'ichdan o'tkazib yuboramiz xohlasangiz maydalab to'g'rang xohlasangiz qirg'ichdan o'tkazib yuborsangiz ham bo'ladi mana piyozimizni ham o'tkazib oldik endi bunga shvitimizni maydalab to'g'rab olamiz olamizyarimini chaqilgan tuxumimizni istiga solamiz yarmini esa kartoshkamizga solib aralashtirib endi bunga bir chimdim murch solib tu, tuz solib hamma taftiga qarab tuz solaversin mana yarim choy qoshiqcha soldim boshqa ziravorlar shart emas endi buni yaxshilab aralashtirib mana bir xil massa hosil qilib oldik endi tuxumimizga ham yarim choy qoshiqcha tuz solib yaxshilab aralashtirib olamiz azizlarim aziz, kanalimni kuzatishga kirishgan bekajonlar kanalimiz yangi siz ham obuna bo'lib layke bosib qo'yishni unutmang sizning har bir obunangiz biz uchun katta yordam e, mana kartoshkamizga endi bedana tuxumlarni ichiga solib dumaloqlab dumaloqlab chiqamiz bu taomni tayyorlashga uncha ko'p vaqt ketmaydi 15 minut 20 minut yetadi pishgan kartoshka bo'lsa tez tayyor bo'ladi 10 minutda ham tayyorlasak bo'ladi mana gazimizga yog'imizni qo'yib qizdirib oldik endi tuxumga bo'lib-bo'lib pishirib olamiz mana kattaliklarimizni bir tomoni pishdi ikkinchi tomonini ham qisartirib pishirib olamiz Siz ham tayyorlab ko'ring sizga ham yoqadi degan umiddaman mana juda ham mazali yumshoq bo'lib chiqdi yoshi katta insonlarga ham juda ham yoqadi chunki qattiq pishmaydi juda ham yumshoq pishadi siz ham tayyorlab ko'ring va baho bering kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'ling